Siz o'sha qilinishi qiyin deb o'ylayotgan San Sebastian cheescake'ini eng oson usulda uy sharoitida tayyorlaymiz. Hatto bu cheescake qilishni qo'rqaman degan qizlar ham bitada o'xshatishadi. Tvorojniy sirga shakar yoki shakar pudrasini solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Muhimi, hamma mahsulotlar xona haroratida turgan bo'lishi kerak. Ta'm beruvchi vanilin, qaymoq va unni solib aralashtiramiz. Eng oxirida bo'lsa tuxumlarimizni bitta-bittadan solib, xohlasanglar mikser qilinglar, xohlasanglar blender qilinglar, xohlasanglar manga o'xshab vinchikda aralashtirib tashlaysizlar. Xullas shunaqa kremobrazli holatga kelganda qolipga solishingiz mumkin, lekin avval listoviy bo'lmagani kimnidir urmoqchi bo'lsangiz yaxshilab urgandek bo'lib g'ijimlab tashlaysiz va ustidan massani elakdan o'tkazib solamiz, sababi orasida kamochkalar qolib ketmaydi. Qo'rqmasdan duxovkaning eng baland gradusda bitta listga suv qo'ygan holda pishirib olamiz. Pishib chiqqanda ozgina liqildorroq bo'ladi, lekin bundan qo'rqmanglar, 6 soat xolodilnikda me'yoriga yetadi. San Sebastian cheesecake'ning hamma cheesecake'lardan farqi bu eng baland gradusda pishiriladi va atiga 25 minut ichida dekoriga xohlagan narsangizni qilishingiz mumkin, ammo issiq shokolad bilan bu boshqacha ketadi. Videoga like bosib qo'yib, tayyorlab ko'rmoqchi bo'lganlar videoni saqlanib qilib olinglar, xo'p?